Kommentariya qirollari Bedapress kerakmidi? Mana Bedapress. Arab sahrosini tuyasiz tasavvur qilish mumkin emas. Bitta like bosib qo'ysangiz tuya haqida zo'r ma'lumot beraman. Tuya juda qadimiy hayvon hisoblanadi. U dinozavrlar bilan bab-baravar yoshda. O'rta Osiyo, xususan O'zbekistonda yaqin 100 yilgacha aynan pochta xizmatini tuya bajargan. Tuya o'z vaznining deyarli yarmi, 250-300 kilogramgacha yukni ko'tara oladi. Diqqat qiling, u yuk bilan birgalikda kuniga 35-40 kilometr masofani soatiga 4 kilometr tezlikda bosib o'ta oladi. Lekin yuksiz 100 kilometr masofani ko'rdim demaydi. Mana shu tuya bir ichishda 200 litrgacha suv ichadi. 100 litr suvni 10 daqiqada ichib tugatadi. Shu suvni ham ichadi. Eng qizig'i, u suv borligini 50-60 kilometr masofadan aniqlay oladi va bir hafta yemay 34 kun suv ichmay yura oladi. Lentamdan mana shu videoni topib ko'ring. Tuya haqida zo'r ma'lumotlar berilgan. Xo'sh, yana qanday aytilmagan ma'lumotlar qolib ketdi? Yozib qo'ying. Bu videoni esa niyat qilganlarga yuborib qo'yarsiz.